Ayolim bilan doimo aloqa qilaman, lekin negadir bo'layotgan farzand nobud bo'lyapti yoki tushib qolyapti. Ayolimdami gap yoki mening urug'imning sifatidami? Doktor Akbar Shoh. Salom azizlar. Mana shunday holat kuzatilayotgan bo'lsa, birinchi navbatda urug'ning sifati yoki miqdori tekshirilgandan keyin sizda urug'ning sifatiga ta'sir etuvchi sabablardan biri hisoblangan varikatsiyali kasalligini inkor qilish kerak. Agar varikatsiyali kasalligi inkor qilingan bo'lsa, demak boshqa sabab tekshiriladi. Lekin aksincha, varikatsiyali kasalligi sizga qo'yilgan bo'lsa, darajasi, turi, umuman holati, moyakni o'lchami, sizda og'riq bormi, yo'qmi yoki urug'ning sifati yoki miqdori pasayganmi tekshiriladi. Va urug'ning sifati pasaygan bo'lsa, albatta pasayadi, chunki varikatsiyalining eng katta ta'sirlaridan bittasi bu urug'ning sifatiga ta'sir etishi. Urug' hujayralarining sifati pasayganligi uchun sifatsiz urug' hujayra urug'lantirib qo'yadi, natija bo'ladi yuqoridagi holatdagi. Lekin natija oxirgacha yetib bormaydi. Ya'ni vikidish yoki rivojlanmagan homila yuzaga keladi. Mana shunday holat bo'lmasligi uchun birinchi navbatda o'sha ayol bilan aloqa qilishni to'xtatib, tekshirishni boshlang. Ya'ni hurmatli erkaklar, birinchi navbatda mutaxassisga boring, ya'ni urologga, andrologga boring va 3 kun jinsiy aloqadan saqlanib, urug' topshiring, qon topshiring, kerak bo'lsa, moyaklarni Doppler uzisini amalga oshiring. Va shunda moyaklarni Doppler uzisida agar varikatsiyali kasalligi aniqlangan bo'lsa, bir tomonlamami, ikki tomonlamami, bu alohida mavzu, uni hal qilish kerak. Ya'ni operativ yo'l bilan varikatsiyali operatsiyasini amalga oshirib, uni hal qilish kerak va urug'ning sifatini yaxshilashga harakat qilinsa, yuqoridagi holat qayta-qayta takrorlanmaydi. Salomat bo'ling azizlar. Doktor Akbar Shoh. Hayotdan lazzat oling.